Assalomu alaykum hammaga. Sog' salomatmisizlar? Ertalabda. Xo'p, Qoraqalpog'istonga 258 36 56 raqam egasiga chiqib ketyapti 20 ta tuxum. Buni ichida palaxtani unniga ham beryapman. Undan keyin Xorazmga, Mukar tog'iga jo'ja tuxumdan ketyapti. 93lik 285 40 39. Xo'p. И o'g'lim, mana olib kirib ket. Tuxum bilan daftar sekin ushla. Tushirib yuborasan. Xo'p, Toshkentga 94lik 999 76 88 raqam egasiga Toshkentga ketyapti. Akalarimiz omadlarini bersin. Ha, bu Mukar tog'aga shiriklashga ketyapti hozir tuxum. Ochirarlar. Bosirib ochirsalar shiriklashga. Xo'p, narga заказ 20 ta. Omadlarini bersin. Xo'p, endi bundan keyingi videoda, xudo xolasa, parrandalarni полный video qilamiz. Sotiladiganlarni. Kimga qiziq bo'lsa, maykionlar, jo'jalarni полный sotib qo'yaman. Hozir to'g'risi juda ham ko'payib ketdi. Ha, sotib qo'yamiz endi. Hammani omadini bersin, chempion bo'lsin. Buni ham tuxumlar bexato chiqsin. Chiqqani chempion bo'lsin. Maykonimizni ham olgan akamiz baraka topsinlar. O'sha oyoqlarida qo'sh кольцо, nerv metkalari, ana shunaqa juda bir ajoyibidan chiqardim. Kampir qizlardan chiqardim. Ha, kampir qizlardan yana hozir ashincha turibdi. Ularni ham sotuvga qo'yamiz. Xudo xolasa. Hammalarini omadlarini bersin, baraka topsin.